raz war. Včera to šlo, je to já, ok, já to nezapomínám. Avvalam bar, assalomu alaykum. Mana shu kafa musobaqasi haqida gapiramiz. Avvalam assalomu alaykum. Kafa musobaqasi yaxshi turnir deb o'ylayman. Chunki har bir terma jamoa o'ziga yarasha o'z kuchi bor. O'ziga yarasha qanaqadir ularda ham niyati bor, shu kafada turnirda yutish. Bizda ham eng katta maqsadimiz turnirda yutish inshaalloh. Qo'ldan kelgancha muxlislardan qozonib e'tiborni qozonib inshaalloh yaxshi harakat qilamiz. Birinchi raqib zabt etildi. Shu bugun kelib qo'shildingiz terma jamoa yig'iniga adashmasam, ko'rganmisiz qanday bo'ldi? Kechagi o'yin juda yaxshi bo'ldi. Bolalar juda yaxshi harakat qilishdi. Raqib jamoa ham bizga yaxshi qarshilik ko'rsatdi deb o'ylayman, chunki to'p nazorati bo'yicha ular ham jismoniy tarafdan ham juda yaxshi komanda. Muxlislar ham katta yordam bo'ldi deb o'ylayman, chunki muxlislarsiz klubingiz sohida dastlabki o'yinlarda asosiy tarkibda tushayotgandingiz, so'nggi o'yinlarda sal zaxirada qolib ketyapsiz. Bu nima bilan bog'liq? Bilmadim, to'g'ri so'zim ham. Komandamiz 3-ta trener almashdi o'zi. To'g'ri boshida asosida o'ynayotgandim. Bilmadim, может trener meni o'ylashimcha trenerda o'zini masalan futbolchilarga o'zini ko'rish tomonlari borda, masalan har bir trener boshqacha ko'radi o'yinni. O'yinchini o'yinini sifatini masalan shunga qarab asosiga tushiradi. Turkmanistonga qarshi bahs haqida nima deya olasiz? Qanday bo'ladiz? Turkmanistonga qarshi o'yin baribir biz bor kuchimiz bilan o'ynaymiz inshaalloh. Faqat g'alaba bizda. G'alaba deb o'ylayman, inshaalloh g'alaba qozonamiz. O'yin davomat, rahmat. Rahmat. Nima deyirsan? Men senga nima dedim? Men seni betdagi otangman, tushundingmi, otang? Nima turib berdingman? Berma dedim bularga. Chempionatda degan turib berma degandim. Davronik aytganmi, qilmabdi. Nima qilib turibsiz, qizarib ketdi. Osiyo
Çevalen form. Ninni boraz. Boramız. Yine masum, yine çok, çok